Так, ikkinchisi hozir. Man mashina o'qib bera qoling mana. Assalomu alaykum, domla, bir savol. Bizning yurtga islom dini kirib kelishini arablar bosqini deydimi? Shuni kengroq tushuntirib bersin. Bu haqida ozgina rolik qilib chiqargan edik. Bosqinchilik bilan bosqinchilik bilan fathning farqi bor. Arab bosqini degan gapni asosan o'sha sovet tuzumi bizning ajdodlarimizning din aqidasi e'tiqodini yomonlashlik uchun bizga islom olib kelgan madaniyatni soya ostiga qoldirishlik uchun islom zolimlar qonxo'rlar dini qilib ko'rsatishga uringanligi uchun arab bosqini degan ma'noda tarix kitoblariga yozdirishgan. Aslida islomda bosqinchilik yo'q. Islomda fath bor. Fath bilan bosqinchilikning farqi bor. Qanday farqi bor? Fathning o'ziga xos xususiyatlari bor. Fath bu islom diniga mansub bo'lmagan mamlakatlarga kelib, islom nomidan mamlakatga islom da'vatini olib kirishlikni taklif qilinadi. Aslim avvalo o'sha islom bo'lmagan mamlakatlarga, hukmdor doiralarga aslim taslam deyiladi. Musulmon bo'l, salomat bo'lasan. Mulking ham o'zingniki bo'ladi. Turgan joyingda qolaverasan. Musulmon bo'lsang bo'ldi. Birinchi qoida. Va yo'q, men musulmonchilikni qabul qilmayman desa, unda xalqni islom dinining da'vatidan to'smaysan. Biz kiramiz, islom musulmon xalqlariga islom dinini o'rgatamiz deyiladi. Yo'q, bular meni qulim, bularni men qonini ichib yotibman, men bularni mustamlaka qilib yotibman, senga bu xalqni bermayman desa, unda sen bilan urushamiz deyiladi. Bizga yo'l ochib berasan deydi. O'sha jihod nomidagi o'sha ya'ni talab jihodining asoslari bu. Islom dini asosan mana shu talab jihodi bilan tarqagan. Xossatan O'rta Osiyo xalqlariga ham islom xuddi shu talab jihodi bilan kirib kelgan. Avvalo musulmonlar kelgan, lekin haqiqiy ma'noda fathni Qutayba ibn Muslim rahimahulloh amalga oshirganlar. Xuddi shu talablarni qilib kirib kelganlar. Ba'zi manbalar bor. Samarqandiyning manbalarida bo'lsa kerak, Qutaybaning davrida mavjud xalifaga shikoyat bor edi O'rta Osiyodan. Nimaymish? Islom xalqlari, islom asoslariga ko'ra mujohidlar mamlakatga kelgan paytida aslim taslam deyish kerak edi, islomni taklif qilish kerak edi, ixtiyor berish kerak edi. Bular bizga ixtiyor bermadi, deb shikoyat qiladi xalifaga. Mavjud xalifa Qutayba ibn Muslim uchun alohida taftish komissiyasi yuboradi. Va haqiqatda isbotlangandan keyin Qutaybaga aytadiki, Samarqandni tark qil deydi. Bosib olingan yerni tark qil deydi. Chunki islomda bosib olish yo'qda. Tarixda bor, mavjud hodisa bu. Qutayba ibn Muslim majbur bo'ladi Samarqandni tark qilishlikka askarlari bilan. Keyin islomni qaytadan taklif qiladi, keyin kirib islom bo'yicha ularga islomni yetkazadi. Masjidga kelgan har bir odamga bir dinordan pul beradi. Namozga kelgan har bir odamga. Majburlab kiritmaydi birorta odamni. Islomni majburlashi yo'q. Faman sha'a fal yu'min va man sha'a fal yakfur oyat nimaga nozil bo'lgan? Xohlagan iymon keltirsin, xohlagan kofir bo'lsin. Oyat turibdi. Bu oyat majburlab bir kishini dinga kiritishlik kerak degan gapga raddiya oyat turibdi. Fathning xususiyatlaridan biri mamlakatning o'z boyliklarini o'sha mamlakatni o'zida qoldiradi. Bosqinchilikdachi? Bosqinchilikda diningizni ixtiyorini qo'ymaydi. Kelgan paytida sizni bosib olib, imkon topsa din o'zini dinini olib kiradi. Nima qildi 70 yil? Nima qildi? Alhamdulillah musulmonman deganda surgun qildi, otdi, yo'q qildi. Masjidlarni omborxonaga aylantirdi. Kitoblarimizni qabristonlarga ko'mdik. Tokchalarni ichiga ko'mib tashladik kitoblarimizni, qo'lyozma asarlarimizni. Arabiy matn kitob chiqsa uydan qamaldi. Shumi diniy erkinlik, shumi
bosqinchi emaslik. Ruslar kirib kelsa bosqinchi emas ekan-da. Bu ulug' rus og'amiz nima degan? O'sha oldingi anaqada. Xullas, rus og'amiz bizga yo'l ko'rsatdi degan ma'noda gimnlarni to'qishdi. Biz Lenin bobo deyishlikka majburlandik o'sha paytlarda. U bosqinchilik u. Eng birinchi qilgan ishi ruslarni, eng birinchi qilgan ishi. Millat ma'nosida aytmayapman, o'sha bosqinchi ateist dahriy ruslarni aytayapman. Bosqinchilik tabiatidagilar. Poyiz yo'li qurishdi. Nima uchun? O'rta Osiyoning mulklarini, ma'lum davlatini tashish uchun. Ko'p takror aytganman, Igor Bunichning Partiya oltinlari degan kitobi bor. O'qisangiz bosqinchilik qanday amalga oshiriladi ko'rasiz. O'shatda yozgan, arxiv bilan ko'rsatgan. Lekin islom ming yillar mobaynida O'rta Osiyoda gullagan, yashnagan, rivojlangan, Samarqandni butun dunyoning sayqali qilib tashlashgan Samarqandni. Samarqand dunyoning afsonasiga aylantirishgan. Bir qarich, bir tillani Madinaga tashishmagan. Madina islomning markazi edi. Makka islomning markazi edi. Nimaga u musulmonlar Makkadan Madinadan kelib, O'rta Osiyoni fath qilib, boyliklarni Madinaga tashishmadi? Chunki bosqinchi emas islom. Chunki islom fath dini. O'sha boyliklarimizni o'zimizga qoldirdi. Zolimlar uni talon-taroj qilishligini oldini oldi. Boylar kambag'allarga berasan dedi. Bu fath bu. Fath mana shunday bo'ladi. O'zbekchasiga ochib qo'yish degani. Fotiha surasi ochuvchi sura. Fath bu xalqlarning ko'zini ochib qo'yadi. Sahobalardan birlari o'sha Fors mamlakatiga borgan paytida nimaga keldinglar degan savolga javobda 3ta narsani aytganlar. Ji'na linukhrijal ibada min ibadatil ibad ila ibadati robbil ibad. Biz sizlarni bandaning bandaga qullik qilishidan qutqarib, shu bandaning robbisiga ibodat qilishini o'rgatgani keldik deyishgan. Fath shu. Siz odamga o'zingizga o'xshagan odamga qullik qilmang. U ham sizga o'xshagan odam. U yaratgan, sizni yaratgan, uni yaratgan robbingizga ibodat qilishni o'rgatgani keldik deyishgan. Fath bu. Va min dayqi dunya ila si'atil oxira. Dunyo torligidan sizni qutqarib, oxirat kengliklariga olib chiqqani keldik deyishgan. Fikr dunyo qarash borasida siz endi faqat dunyo deb yashamaysiz. Fathga ega bo'lgan mamlakatlar endi dunyo deb yashamaymiz. Biz oxiratni o'ylaydigan, oxirat uchun ish qiladigan, dunyoning obadonligi oxirat uchun ekinzor, oxirat uchun katta-katta qasrlarga erishaman, dunyoda qilgan yaxshiligim uchun sizlardan shukr ham, rahmat ham istamayman men, Alloh uchun qilyapman degan saviyaga ko'targani keldik deyishgan. Fath bu. Buning oti fath. Wa min jawril adiyan ila adilil islam. Sizlarni boshqa tuzumlarning zulmidan qutqarib, islomning adolatiga olib keldik degan. Boshqa tuzumlarda boylar jinoyat qilsa oqlanardi. Kambag'al jinoyat qilsa jazo olardi. Islom yo'q dedi. Jazo hammaga bir xil dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohga qasamki Fatima o'g'irlik qilsa qo'lini kesaman dedilar. Mana shu adolatni olib keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam olib kelgan din fath dini, bosqinchi din emas. Dinni qabul qilmaganni majburlanmaydi. Islom Misrga kirib kelgan paytida Misr Qibtiylarning mamlakati edi. Misrda arab yo'q edi. Misrning Qibtiylari hozir ham bor. Lekin tillar arablashib ketdi. Misrni mustarab deyiladi, arablashgan mamlakat. Sof arab emas ular. Arablashgan. Oldin boshqa tildagi odamlar bo'lgan, Qibtiy tiliga ega bo'lgan odamlar edi. Islom qabul qilganlaridan keyin ularning tillari o'zgarib arablashib ketdi. Lekin hali hanuz millionlagan odam xristian diniga amal qiladi, Qibtiy diniga. Majburlamadi ularni hech kim.
ular islomga amal qildi. Fath bu. Bosqinchilik emas bu. Islomning holati shu. Hazrati Umar radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bashoratlarining birinchi shaxsi sifatida tarixda Quddusni fath qilganlar. Falastin, Quddus 3 marta fath bo'ladi, birodarlar. Birinchisini Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga nasib qilgan. Ikkinchisi Salohiddin Ayyubiyga nasib qilgan. Uchinchisi o'z egasini kutib turibdi. Umar radhiyallohu anhu Quddusni fath qilganlarida Quddusning egalari, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi o'sha paytning odamlari Nasroniy Katolik cherkovining odamlari edi. Ular cherkovni rohiblari, musulmonlar u joyni fath qilganlaridan keyin cherkovning kattalari aytdiki, bizga Umar kelsin. Umarni o'zi kelsin, kalitlarni unga topshiramiz deyishdi. Quddusning kalitlarini Umarga topshiramiz deyishdi. Quddus barcha payg'ambarlarning vatani hisoblanadi. Ibrohim alayhi salatu vasallamdan Iso alayhi salatu vasallamgacha bo'lgan oraliqdagi o'sha Bani Isroil, Yaqub alayhi salam Bani Isroil, ya'ni Yusuf alayhi salam, Binyamin, ulardan keyin to Musa alayhi salam, Iso alayhi salatu vasallamgacha bo'lgan payg'ambarlik risolatining karvoni Quddusdan chiqqan. Tarixiy joy. Butun dinlarning markazi. Barcha ilohiy dinlar payg'ambarlarning manzili vatani hisoblanadi. Tarixiy joy. Har bir din, ya'ni ahli kitoblarni aytmoqchiman, nasroniy ham yahudiy ham intiladi. Uni ham ibodatxonasi bor o'sha joyda. Yahudiyning yig'laydigan devori bor. Ibodatxonasi. Qubbatu Sahro bor. Sulaymon alayhi salot va salomning taxti bor. Bir 200 ga yaqin o'tda ma'bad bor. 200 ga yaqin Quddusning Masjidul Aqsoning ichida. Hazrati Umar o'sha Masjidul Aqsoni Hazrati Umar qurdirgan. Aqso degani eng chekkadagi masjid. Chekka degani Quddusning chegaralari ichida eng Ka'baga qibla tomonga yaqin tomonga alohida masjid qurdirganlar. Ko'k gumbazlik, qora gumbazlik hozirgi kundagi Quddus. Shunda Hazrati Umar tuyaga minib o'zlarini qullari bilan birga Quddusga qarab yo'lga chiqqanlar. Yo'lda kelishib olib, qullari bilan navbat tuya minishlikga kelishib olishgan. Xullas, Quddusga kirib kelishlarida navbat qulni tuya minishiga to'g'ri kelib qoldi. Hazrati Umar tuyani yetalab kiryaptilar. Kiyimlari bir xil, holatlari bir xil, boshlarida toj yo'q. Qo'llarida qanaqadir bilak uzuklar yo'q, ko'rgan odam oddiy odam deydi Hazrati Umarni. Islom shu adolatni keltirdi. Islom adolati shu. Odamlar qarab tursa, Hazrati Umar keldi, Hazrati Umar keldi. U paytda televizor yo'q, YouTube yo'q, ekran yo'q, bir-birini tanimaydi odamlar. Odamlar tuyani ustidagi Umar bo'lsa kerak deb borib qulni tavof qilishib, xullas ko'tar-ko'tar qilishni boshlashdi. Shunda qul hayron bo'ldi. Yo'q, men emasman, o yerdagi Umar, ana Umar. Navbat buni yetalashiydi, shunga kirib keldik. Adolatli Umar. Shunda Quddusning rohiblari bir qancha shartlarni yozib olishgan qo'llariga, qog'ozlariga yozib, Umar kelsa bu shartlarni qo'yamiz, shu shartlar asosida kreditlarni beramiz deb poylab turishgan bo'lgan. Shunda Hazrat Umar keldilarda, vaziyatni ko'rib, holatni ko'rib aytganlar ko'rdilarda rohiblarga qarab aytdilarki, sizlarga o'zingizlarni diniylar, diniylarga amal qilsanglar, shu joyda qolib amal qilaveringlar. Ketaman desanglar, ketadigan joyinglarga sizlarga xohlagancha amniyatni muhofaza qilib beramiz. Xotin bola chaqalaringizni olib ketishingizlarga pul, mablag', yo'lga hozirlik qilib beramiz. Qolaman desanglar, qolasizlar, yashayverasizlar shu joyda. Birga inson birodarligi sifatida hayot kechiraveramiz. Bir qancha narsalarni gapiraverdilar, gapiraverdilar. Rohiblar yozib qo'ygan xatlarini berkitishga tushdi. Nimaga? Hazrati Umar ular yozayotgan narsadan ko'proq narsani berib yubordilar. Xursand bo'lib ketganidan rohib Hazrati Umarni qo'llaridan ushlab olib, o'zim sizni aylantiray Quddusni, Masjidul Aqsoni deb Masjidul Aqsodagi har bir 200 ga yaqin ma'batni kirib-kirib ko'rsatdi. Shunda asr vaqti bo'lib qolganda, asrda bir cherkovga, ichkarida o'sha nasroniylarning cherkoviga kirib, o'sha joyda
namoz vaqti bo'ldi, men asr o'qishim kerak dedilar. Rohiblar aytdiki, shu yerda o'qib olavering. Deganda Umar aytdilar, yo'q, agar men bu joyda bu namozni o'qisam, keyin tarixda musulmonlar sizlarni ibodatinglarga xalaqit qiladi. Umar bu joyda namoz o'qigan deb kirib sizlarga xalaqit qiladi. Shuning uchun tashqarida o'qiyman dedilar. Tashqariga chiqib yalanglikda namozni o'qidilar. Namozni o'qib bo'lgandan keyin rohibga bir qog'oz olib keldi dedilar. O'sha yozadigan bir narsa, terimi nimadir. Olib keldi, unga falon yili, falon sanada, falon kuni Umar shu joyda asr namozini o'qidi. Bundan keyin bu joyda namoz o'qishlik birorta musulmonga joiz emas deb yozib, muhrlarini qo'llarini bosib, rohibni qo'liga tutqazdilar. Buni ehtiyot qil. Keyin tarixda bu avlodlarimiz Umar butta namoz o'qigan deb sizlarni ibodatinglarga xalaqit qilmasin dedilar. Mana buni fath deydi birodar. Bosqinchilik emas islom dini. Islom dini bag'ri keng din. Islom dini islomning naqadar ilohiy dastur ekanligini isbotlagan din. Islom dini hayotiy din. Bunga ilm orqali amal qilib bo'lar ekanmiz, inshaalloh najotni topamiz. Alloh subhanahu va taolo. Aha. Xo'p. Musulmon odam cherkov qurishiga, ya'ni qurilishda ishtirok etishi joizmi? Bu haqida ko'p oldindan berishgan edi. Musulmon odamning boshqa din shiorlarini qo'llab-quvvatlashlik ishlarida ishlamaydi. Joiz emas. Masalan, aroq zavodda ishlashi joiz emas, cho'chqa boqishligi joiz emas, cherkov qurishligi, cherkovga aloqador ishlarga ishlashligi joiz emas. Bu zaruratdan tashqari. Zarurat deganda hamma odam o'ziga o'zi zarurat to'qib oladi. Zarurat nima? Shunday holatdasizki, ochlikdan o'lar holatdasiz. Faqat shu ish bor. Shuni ishlasangiz, biroz qorningizni to'ydirasiz. Unda o'sha bitta ishlashlikka joiz. Lekin cherkov qurilishi, cherkovga bo'lgan yordamlarga qo'shilmaslik kerak. Musulmon odam bunday ishlarda ishlamasligi kerak. Bu tavsiya, taqvo va ibodatga aloqador gap. Shuning uchun bunaqa narsalarga bosh qo'shmaslik kerak. Ularga biz diniy erkinlik ma'nosida ularning ibodatlarini yurtlarimizda cherkovlari bo'lishligi, ibodatlarini qilishligi, Hazrat Umarning Quddus voqeasidagi aytgan gaplari biz bag'ri kengligimiz, tolerantlik borligiga dalil bu. Mayli qilaveringlar, o'qiyveringlar, sizlarga xalaqit qilmaymiz deyish. Bu ularning ularga yordam bersak bo'larkan, cherkov qurib bersak bo'larkan degan xulosaga keltirmaydi. Noto'g'ri. Musofir birodarlarimiz so'rayapti menimcha, iloji boricha bunday ishlarga bosh qo'shmang. Mana musulmonlarning ahvoli deb islomning izzatini oyoq osti qilmang. Harakat qiling, kuchingiz, quvvatingiz borligida halol ishlarni, boshqa ishlarni orqasida bo'ling. Alloh subhanahu va taolo musofirlarimizga o'zi kuch quvvat bersin, balo qazo turli xil musibatlardan o'zi asrasin, dinlariga amal qilib, musofirchilikda sog' salomat bo'lib, ahli ayollari, oila bola chaqalarining oldiga sog' salomat bo'lib qaytib kelishliklarida o'zi yordamchi bo'lsin. Bugungi suhbatimizni ham manfaatli, aytilgan haq gaplarga amal qilishimizda o'zi bizlarga ko'makchi bo'lsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.